g'ofur rahimov aqsh sudida yutqazdi u jinoiy guruh yetakchilariga qarshi sanksiyalar ro'yxatida qoldirildi mavzu tafsilotlari bilan ahmad umar aqsh sudi o'zbekistonlik tadbirkor xalqaro boks uyushmasi aiba sobiq prezidenti g'ofur rahimovni uyushgan xalqaro jinoiy guruh yetakchilariga qarshi sanksiyalar ro'yxatidan chiqarmadi bu haqida yigirma birinchi aprel kuni bir qator axborot agentliklari va gazetalar xabar tarqatdi ma'lum qilinishicha g'afur rahimov aqshning qora ro'yxatiga noqonuniy kiritilganini va o'zini bu ro'yxatdan chiqarishni iltimos qilib ariza kiritgan ammo kolumbiya okrug sudi g'afur rahimovning bu arizasini qanoatlantirmadi sud davogarning sanksiyalar ro'yxatiga kiritilgani asosli bo'lgan deb hisoblaydi va bu masalaga qaytish uchun protsessual muammolar ayni paytda mavjud emas yashirincha tasvirga tushirilgan video sud tomonidan ko'rib chiqildi bu videoda rahimovning jinoyat olami avtoritetlari bilan aloqasi to'g'risida qo'shimcha dalil isbotlar mavjud deyiladi sudya jeyms bosberg chiqargan ajrimda sud ajrimida aytilishicha g'afur rahimov o'zining jinoyat olami bilan aloqasi yo'qligini va sudga taqdim etilgan video yozuv noto'g'ri ekanini asoslovchi dalillarni taqdim eta olmagan rahimov aqsh moliya vazirligining uyushgan xalqaro jinoiy guruh yetakchilariga qarshi joriy qilgan sanksiyalari ro'yxatiga ilk bor ikki ming o'n ikkinchi yilning yigirma uchinchi fevral kuni yevroosiyodagi jinoiy sindikat yetakchilaridan biri sifatida kiritilgan edi post sovet fuqarolaridan tashkil topgan birodarlik halqasidagi belgilovchi shaxs bo'lgan g'ofur rahimov o'zbek uyushgan jinoyat olami yetakchilaridan biri va u markaziy osiyoda narkotik moddalar ishlab chiqarish bo'yicha ixtisoslashgan rahimov duny dunyoning yirik sindikatlarida geroin kontrabandasi bilan bog'liq operatsiyalarda qatnashib kelmoqda deb yozilgan aqsh moliya vazirligi o'z rasmiy saytida ikki ming o'n uchinchi yil o'ttizinchi oktyabrda e'lon qilgan hujjat matnida ayni shu sanada aqsh moliya vazirligi g'afur rahimovga aloqador deb ko'rilgan yana olti shaxs va to'rt shirkatga nisbatan jazo choralari joriy qilgan edi bu ro'yxatga nomlari kiritilgan shaxs va shirkatlarning aqsh banklaridagi hisoblari muzlatilgan va aqsh fuqarolarining ular bilan har qanday hamkorligi taqiqlangan g'afur rahimov aqsh qaror ro'yxatiga kiritilgani munosabati bilan ikki ming o'n to'qqizinchi yilning yigirma ikkinchi mart kuni aiba prezidenti lavozimidan iste'fo berishga majbur bo'lgan edi g'afur rahimov xalqaro boks assotsiatsiyasi prezidenti lavozimiga ikki ming o'n sakkizinchi yil noyabr oyida tashkilotning moskvada bo'lgan yig'inida saylangan edi xalqaro olimpiya qo'mitasi o'shanda rahimovga o'z nomzodini olishni tavsiya qilgan aks holda olimpiada dasturidan boks chiqarib yuborilishi haqida ogohlantirgan edi